Shohidaxon, hozir oxirgi paytda xodimlar kasaba uyushmalariga ishonchi yana ham ortib boryapti. Sizga ham juda ham ko'p xodimlardan murojaatlar bo'layotgani va ularni ijobiy yechimini topayotganini biz eshitib boryapmiz. Shuning uchun siz bilan mana shu yo'nalishda suhbatimizni davom ettirsak. Kasaba uyushmalari, men o'zim kasaba uyushmalari deganda, mana hozir ish faoliyatimga ham 30 yildan oshib qolgan bo'lsa, kasaba uyushmalarining boshida men ham uncha yaxshi tushunmasdim-da. Boshlang'ich tashkilotda ishlaganman. Yonimda kasaba uyushmalarida ish ketardi, qizg'in ishlar ketardi. Men u darajada menga faqat shu bilet berganda bilardim. Bolamni lagerga yuboradigan paytda kasaba uyushmalari deb qolardim. Kimlardir moddiy yordamlar olardi. Yaxshi ishlaganlar rag'batlantirishlar olardi. O'shanda eshitib qolardim. Shunaqa ishlar bo'lar ekan deb qo'yardim. Hozir men uni ichidaman. Hozir men u hayotning ichidaman. Qanaqa jo'shqin qaynayotganini men o'zim bilaman. Hozir men respublikada ishlayotganim bilan boshlang'ich tashkilotlar bilan yaqindan hamkorlik qilamiz, qo'shilamiz. Ko'pincha bizning boshlang'ich tashkilotlarimiz ishni ko'rsatib bera olmaydi-da, ko'rsatmaydi. Qayoqdagi bir mayda narsalar YouTube'da yoki qanaqadir bir kanallarda ketadi-da, bizda shu darajada jiddiy holatlar ko'rib chiqiladi kasaba uyushmalarida. Men o'zlari bilan yonma-yon o'tirib gaplashganimda yoki telefon orqali gaplashganimizda bilaman, voy, bunday holatlarni baribir ko'rsatish kerak. Bu PR yo o'zini ko'rsatish emas. O'ta kamtarlik ham aytishadi-ku. Mana shu maqolda bilsangiz kerak, siz ham aytmayman. Lekin bunaqa kamtar bo'lish bizga emas. Nimaga desangiz, biz ishimizni ko'rsatmasak, menga bir xillarda alam qilib ketadi. Tashqarida yurganimda men taksiga o'tirsam, boshqa qilsam, kasaba uyushmalari o'zi nima ish qiladi deb so'rashadi. Men aytaman, shunaqangi ish qaynayapti-ku pastda. O'shani nimaga televideniyada rolik qilib chiqarsa yoki xolagan bir mana tashkilotda xodim ishdan bo'shyapti. Mehnat sharoiti, mehnat shartnomasi xodimni o'zini xohishiga emas, shu ish beruvchining qandaydir holatlariga ko'ra amalga oshirilayotgan paytda kasaba uyushmalarimiz uni tiklab bergan holatlari bor-da, yoki yig'ilish o'tkazayotgan jarayonlari bor. O'sha jarayonlarni ko'rsatish kerak deb o'ylayman-da. Ko'pincha shu tashkilotlarda rahbariyat, tashkilotning rahbarlari boshlang'ich kasaba uyushmalarining ishini ko'rib chiqayotganda yoki jamoa shartnomalarini ko'rib chiqayotganda ichiga kirib o'qishmaydi-da. Boshlang'ich kasaba uyushmasi keladi, mana jamoa shartnomasi imzo chekishingiz kerak ekan deydi-da. Unda qarab ko'rdingmi ichini, to'g'rimi, hammasi bor ekanmi, yaxshimi? Eng katta kamchilik-da bu. Yaxshi desa imzo chekadi o'sha rahbar. Uni ichidagi holatni 80-90% rahbarni moliyaviy holatiga, uning tashkilotidagi sharoitiga bog'liq bo'lgan narsa-da, u bilish kerak. Ichiga kirish kerak. Men Nodir opa, buni sizga aytib bermoqchi bo'lganim, boshlang'ich tashkilotlarda hozir ishi siz aytayotgandek haqiqatan ham oxirgi paytlarda kasaba uyushmasi boshqacha rivojlanyapti. Tashkilotlarda kasaba uyushma qo'mitasi ishlayapti. Qo'mita jamoa shartnomasini qabul qilishdan oldin ish beruvchining vakillarini chaqiryapti. Kelinglar, suhbatlashaylik. Jamoa shartnomasi ichida shunaqa banda kiritilyapti. O'shanga rozimisizlar, yo'qmisizlar, ko'rib chiqaylik. Chunki naf olgandan keyin haligi televizorga chiqib ketib, PR bo'lmagan taqdirda ham bilayotgan odamlar bor, ko'paydi-da hozir. Mehnat shartnomasi tiklanganlar ko'paydi. Mehnat muhofazasi bo'yicha qanaqadir o'sha jabr ko'rgan paytlarda olgan summalarni sezyapti odam, mablag' olyapti-da. O'shandan keyin o'sha ishonch ortib, kerak mana shu jamoa shartnomasini boyitib qo'yaylik, o'zimiz foydalanar ekanmiz-ku. Kerak bo'lsa rahbar ham foydalanar ekan, rahbar ham bunday olib qaraganda xodim hozircha o'sha rahbarlikni vazifasini bajarayotgan xodim-ku, kreslo vaqtincha. U ketgandan keyin boshqa tashkilotga borib oddiy xodimga aylanib qolishi mumkin. Hozir men uni xursand qilayotgan narsa ko'pincha mana shu ish beruvchilar uncha tan olmay turadi. Jamoa shartnomasi ekan, kasaba uyushmasi ekan deydi-yu. Lekin o'sha ish beruvchining o'rinbosarlari hatto ishdan bo'shayotgan paytda sudda bizani kasaba uyushmalari beg'araz advokatga ham qanchadir mablag' ketadi, to'g'rimi? Hech qanday mablag' olmasdan o'shani oldida advokat sifatida ishtirok etib, konkretni aytib, yo'q, buni mehnat munosabati noqonuniy buzilgan. Buni vasiyat joyiga o'rnatishimiz kerak va shuncha oradagi mablag' to'lab berishimiz kerak. To'latgandan keyin o'sha rahbarlar ko'pi telefon qilib bizga, rahmat, haqiqat bor ekan, ishlayapmiz deyapti. Lekin to'g'ri, ishga joylashib ketgandan keyin, oddiy xodim ayniqsa ishga joylashgandan keyin shunday holatlar bo'ladiki, ish beruvchi mehnat munosabatini buzib ishga joylashgan xodimi yana sekin uni ishdan bo'shatish holatlari ham bor-da. O'sha anaqa kontrolga kuchliroq bo'lyapti boshqa xodimlarga nisbatan ishga joylashgan xodimni.
Lekin bitta narsani aytgan bo'lardim, kasaba uyushmasi hamma ishdan noqonuniy bo'shab ketayotgan xodimlarni shartta ishga joylashtirib, o'shalarni anaqa manfaatlarini hammasini joyiga qo'yib, ularni qo'llab-quvvatlash emas. Bitta xodimlarni o'zini ham majburiyatlari bor-da. O'sha jamoat shartnomasiga e'tibor bersanglar, xodimlarning majburiyatlari degan joy bor. Har bitta tashkilotda xodimlar uchun uni lavozim majburiyatlari kiritiladi. Ya'ni aynan o'zini sohasidagi ishni qotirib bajarib qo'yish kerak. To'g'ri, bu yerda tashkilotlarda o'zidan tashqari ham ishlab berilyapti. Ayrim xodimlar mehnatsevar xodimlarimiz borda, qilib ketaveradi. Nimaga? Endi men oddiy gaplarni ham aytaman hozir. Anaqa ko'rsatuv yoki sizga nima emas, oddiy gaplashib o'tirmiz-ku. Men adam rahmatli aytardilar-da. Voy, ish ko'payib ketdi, adajon. Mana bu ham ish beraveradi, bunisi ham ish beraveradi. San qizim, u nima qildiryapti? Uyga olib borib, seni uydagi ishini qildiryaptimi yo o'zini shaxsiy manfaati bo'yicha kiyimimni ilib qo'y yoki menga kofe, choy damlab berdiryaptimi? Bitta qog'ozni faksga olib ketyapsan-a? Faks, mana faksni o'tkazib yuboring deyapti, misol uchun. Sen normalniy должностьda ishlaysan, yaxshi lavozimda ishlaysan, lekin senga oldingda o'tirgan bo'lim boshlig'i mana buni o'tkazib keling, mana buni qiling. Nariga yetmayapti, senga yetyapti. Qo'ysan o'sha narsa. Qarab ket, o'sha qanaqa qog'oz ekan. Qayerga yuboryapsan, o'shani o'rgan. Sal fikr doirang kengayadi, qizim. Kelajakda sen o'sisan, bir narsalarni ichiga kirasan, texnik ishchi bo'lib qolmaysan. O'zing ustunda ishlasang, qancha boshqa xodimlarni ham ichiga kirsang, kelajakda senga ishonch bildirib, rahbariyat baribir ko'radi bu narsani. Kelajakda boshqa lavozimlarni olasan. Rahmat Imada jonimga. Mana o'sha yerda oddiy xodimdan ko'tarib, mana Xudoga shukr, men biron bir orqamda bir tanish bilishim mana bu yerlarga olib kelgan yo'q. Respublika kengashida ijtimoiy himoya mana tashkiliy bo'lim, men unaqa maqtanishdan umuman yiroqman. Hozir maqtanadigan ham ishda ishlayotganim yo'q, chunki butunlay hamma tomon bitta muammolarni hal qilish bo'yicha ketyapti. O'sha muammolar bo'yicha ketayotgani uchun bir narsani aytmoqchimanki, hech qanday ishdan qochish kerak emas. Lavozim majburiyatini bajarish kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Tashkilotda jamoat shartnomasini yana bitta tikiladigan yoki jamoat shartnomasida alohida bo'lgan tashkilotda bir lokal hujjati bor, ichki tartib mehnat qoidalari hujjati borda. O'sha yerda bir marta qo'pol tartib buzarlik degan holatlar bor. O'g'irlik qilish, bo'lmasa tashkilotning qimmatbaho holatlariga qandaydir noqonuniy yondashish, sindirish yoki boshqa qilish yoki tashkilotga ichib kelish yoki bo'lmasa tashkilotdan besabab so'roqsiz 3 soat yoki qarash kerak-da, o'sha ichki mehnat tartibida tashkilot rahbar yozib qo'ygan bo'ladi. O'shanga ehtiyot bo'lishingiz kerak. O'sha bo'ldimi ishdan bo'shatib yuborishi mumkin ish beruvchi. Uni biza ham sizni nima qilib qolishimiz mumkin emas-da. Mehnat munosabatingizni himoya qilib qolishimiz. O'shaning uchun juda ham chiroyli bir holatki, tashkilotdan bir oilaga o'xshagan bir muhit mazza qilib yashasang bo'ladi. Ishlasang, ya'ni oilada bir farzandingiz sizga yaxshi yordam bersa, oyoq kiyimingizni taqlab qo'ysa, yugurib qo'lingizni yuvganingizda sochig'ingizni olib chiqib berib tursa yoki choy ichasizmi-da, yo oyi choy ichasizmi, charchamadingizmi desa, sizni qanaqa rag'batlantirib qo'yadi. Voy, assalom bolam deydi. Tashkilotda ham xuddi shunaqa. Tashkilotda rahbariyat esa endi to'g'ri, rahbarni aql xayoli ko'proq shu tashkilotni ekonomikasini rivojlantirish, boshqa mingta tashvishi bor-da xodimlarga nisbatan. Shuning uchun tashkilotlarda kasaba uyushmasi borki, men kasaba uyushmasiga saylangan paytimda meni ham rahbarim juda qattiqqo'l rahbar bo'lganlar. Lekin mana yig'ilishlar bo'layotganda aytardilarki, tashkilotning otasi mayli men bo'lsam, onasi kasaba uyushma qo'mitasining raisidir dedilar. Men ayol kishi bo'lganim uchun to'g'ri, ko'p tashkilotlarda kasaba uyushma qo'mita raisi erkak. Mana bu yerda sizlarning eng yaqin insoninglar, yaqin tog'am deysizmi? Amakim deysizmi? Kim oilada eng yaqin? O'sha suyanadigan odaminglar mana shu kasaba uyushma qo'mita raisidir dedilar. Qanaqa yig'laysizlarmi, xursand bo'lasizlarmi, bayram qilginglar keladimi, nima holat bo'ladi? Shunga aytinglar, dardinglarni menga otaga aytadi. Men qo'limdan kelgancha bajaraman dedilar. Bizni o'ylamasizlar, ish bilan yurardilar, lekin kasaba uyushmasi bizni har xil holatda o'sha ish buyuruvchiga edi. Bizani yetolmayotgan orzularimizga, yo bo'lmasa qiynalayotgan holatlarimizga yordam beradi. Lekin bitta narsa aytmoqchiman. Tashkilotda faqat sanatoriyaga putyovka beradigan, faqat lagerga beradigan, faqat anaqa beradigan odam emas, kasaba uyushma qo'mita raislari. Ichiga kirsangiz eng katta mazmun mohiyat o'sha jamoat shartnomasining ichida yotibdi. Hamma tanish kerak. Bir xil kasaba uyushma qo'mita raislarimizdan xafa bo'lamizda, jamoat shartnomasini, u kasaba uyushmasining hujjati emas jamoat shartnomasi. Ish buyuruvchi ikkalasi birgalikda ish buyuruvchining hujjati, kasaba uyushmasi uni nazorat qiladigan. Demak, biz siz bilan keyingi mavzuda albatta jamoat shartnomasiga juda ham chuqurroq to'xtalamiz. Men hozir suhbat jarayonida kuzatib turibman, kasaba uyushmalarining haqiqatda o'rni juda ham beqiyos oshib borayotgani va xodimlarning huquqlarini himoya qilishda sizdek jonkuyarlar ishlayotganidan juda ham xursandman. Bugungi
bugungi suhbatimizni menimcha shu yerda hozir to'xtatamiz va ertaga albatta mana shu jamoat shartnomalari haqida siz bilan suhbatimizni eng aytilmagan zo'r gaplarim qoldi, o'shani agar nima qilsangiz keyingi suhbatlarimizda albatta biz siz bilan gaplashamiz. Rahmat. Rahmat. Rahmat.